Abduqodir Damollam vafotining 100 yilligi. 20-asr Uyg'ur tarixidagi eng buyuk yo'lboshchilarning biri bo'lgan Abduqodir Damollam milodiya 1870-yili hozirgi Ostona tushga qarashliq Mashhad yezisining Bag'eriq kentidagi Abdulvaris Axun otliq ma'rifatparvar bir Uyg'ur oilasida tug'ilgan. Abduqodir Damollam Uyg'ur tarixining qorong'u davrlarida erkinlik mashilini ko'tarib maydonga chiqqan qahramon edi. Abduqodir Damollam 1911-yili G'arbiy Turkistondagi Qo'qand, Toshkent, Buxoro, Samarqand va Olmuta qatorliq shaharlarni ziyorat qilib, 4 yillik izlanishlarini tugatib, shu yili 22-avgust Olmuta orqali G'uljiga kelgan. G'uljidagi yangicha ma'rifning bosh peshvosi Abdul Mutali Xalfatga madad bergandan keyin shu yili kuzlarda G'ulji Aqsu yo'li orqali 1912-yili Qashqarga qaytib kelgan. Damollam Qashqarga qaytib kelibla 1912-yili Qashqarda Uyg'ur tarixidagi tunji yangicha maktabni qurib chiqqan. Ma'rif va islohot orqali o'z xalqini uyg'otishga bel bog'lagan Abduqodir Damollam o'zining 1913-yili yezib chiqqan Nasihati Amma nomli asrida bu zaman g'aflat va bexudlik zamoni emas, uyg'onish va sagaklik zamonidir. Jaholat va nodonlik zamoni emas, ilm va ma'rifat zamonidir deb jakarlagan. Bu tarixiy chaqiriq 111 yildan keyinki bugungi kundimi o'z tarixidagi eng zulmatlik davrini boshdan kechirayotgan Uyg'urlar uchun bir mash'al. Shundaqla bu echinishlik va yomon ahvolimizni o'ngshashdagi birdan-bir chora bo'lib turmoqda. Abduqodir Damollam 1920-yilning boshlaridan 1924-yilning boshlarigacha bo'lgan 4 yil ichida yangi bir avlod bilimlik va o'limdan qo'rqmas bir naslni yetishtirib chiqqan. Mazkur bolalar aslida Qashqarda taloda qolgan. Hatto kechalari to'nurlarda yotadigan yetim bolalardan tashkil topgan bo'lib, ularda al-vatan va millat sevgisi hammadan yuqori edi. Yuqori qatlam beglar, xo'jalar va puldorlarning bolalarida bu xil milliy ruhdan so'z etishmi mumkin emas edi. Eng oxirida Abduqodir Damollam dal mushu taliblari orqali Uyg'ur tarixidagi tunji qarshilik harakatini tashkillab, Uyg'ur milliy mustaqillik inqilobining uruqlarini Qashqarga chashgan. Abduqodir Damollam 1920-yildan boshlabla umidning yanala xalqda ekanligini tushunib, xalqqa cheksiz ishonch bog'lagan. Har kuni namoz digardan keyin e'tikof jamiyada amr ma'ruf munozara so'rinlarini uyushtirib, xalqqa uzluksiz tashviqot, targ'ibot elib borgan. Nasihati Amma uning xalq ommasini uyg'otish maqsadida yozgan asarlarining biri edi. Abduqodir Damollam xalqni xurofotlik, nodonlikdan qutuldirishda yolg'iz tashviqot, targ'ibot qilib tayinib qolmasdan, balki bir qator amaliy xizmatlarni ishlab, Qashqar ulamolari uchun ulgu tishlagan. U qozi bo'lish sifati bilan haq talab da'vo ishlarini Qur'on, hadisga asosan to'g'ri, adolat bilan bir yoqlik qilib, xalq ommasining himoyasiga erishgandan boshqa yangicha ko'z qarashdagi kishilarni tarbiyalab yetishtirish maqsadida boylarga xizmat ishlab, ularning yordami va himmati bilan 52 nafar yoshni Germaniya, Fransiya, Turkiya, Misr qatorliq davlatlarga o'qishga chiqargan. Abduqodir Samani, Chingizxon Damollam, Abduayt Axunga o'xshashlar Qashqar boylaridan Obul Hasan Hoji va Ömer boylarning yordami bilan Fransiyaga berib o'qib kelgan 20-asrning boshlaridagi yangicha ko'z qarashga ega Uyg'ur yoshlari edi. 1924-yili 5-oyning oxirlaridagi ma'lum oqshimi Abduqodir Damollam Qashqar kattalarining hammasi degidek daxil bo'lgan cho'ng ziyofatda nutq so'zlagan. Uning bu qitimliq yalqinliq nutqi ziyofat so'rinidagi jimi kishilarni qattiq o'yga solgan. Damollam keskin talaffuz bilan ona yurtda davom qilayotgan bu eg'ir ma'naviy krizisda Qashqar kattalarining bosh tortib bo'lmaydigan mas'uliyati borligini,
millatni qutqizish uchun oldi bilan sabiy bolalar va yosh avlodlarni qutqizish zarurligini, ularni hargizmi yotlarga tashlab berishga bo'lmaydiganligini, undaq bo'lmaganda butkul millatning aqida va ma'naviy qimmatlarining o'g'irlanib ketadiganligi to'g'riliq ogohlantirish bergan. Bu ziyofatda Abduqodir Domollam mundaq degan: "Shuni tushunishimiz lozimki, vatan millatning g'amini yeyish, xalqning beshini o'ngshab, baxt saodatga boshlab menish, mushu dasturxonda jam bo'lgan hamma kishining gadinidagi farz ham qarzidir. İnsof tarozimiz bilan o'lchab ko'radigan bo'lsak, bo'libmi biz sagak vijdon egilarining xalqni nodonlik, jaholatdan qutuldirib, saodatli kunlarga erishtirishdek muqaddas vazifamiz bordir. Agar ushbu vazifamizning borligini inkor qiladigan bo'lsak, u chaqda biz zodi nima uchun o'qidik degan savolga hech qanday javob bera olmasligimiz mumkin. İkinci türlük qilib aytganda, xalq uchun, vatan, millat uchun xizmat qilmagan ilmning yana qanday fazilati ham ahamiyati bo'lsin. Bu taraflarini har bir o'lima obdan o'ylanib, muhokama qilib ko'rish kerak. Biz hammamiz qancha yillar g'urbatchilikda riyozat chekib, ilm tahsil qilganlarimiz nima uchun o'qidik? Xalqning qorong'ulikdan yo'riqlikqa, jaholatdan ma'rifatga boshlaymiz deb o'qidik. Qarindoshlar, vatandoshlar, biz azaldan qobil, botir xalq edik. Toki Pamirdan uzoq Oltoygacha Chidir bargoh tikib, saltanatlik o'rda taxtlarni qurib davron surgan alidik. Qachonki bizga jaholat, nodonlik, xurofotlik, ittifoqsizlik, hasadxo'rlik, manmanchilik, shaxsiyatchilik illatlari chaplashdi. Shu kundan boshlab zavollikqa, xaru zabunlikqa yuzlandik. Hozirgi ahvolimiz buning jonliq dalili. Qarindoshlar, vatandoshlar, o'ylab ko'raylik, mulohiza qilaylik. Hozirmi vaqt kech emas. G'aflat uyqusidan irg'ib turib, ko'zimizni ochsak, ittifoqlashib, bir yoqadan bosh chiqarib, asorat kishanlarini pochaqlab tashlasak, palakning choqini o'ng'i burab, istiqbolimizni yo'rtishga, vatan millatni saodatli kunlarga yetishtirishga ilmi kechikmaymiz. Abduqodir Domollam shu qitimliq mashhur nutqidan keyin darhol amaliy harakatga o'tgan. U taliblarini uyushtirib, Qashqarda bir maydon namoyish o'tkazishga tashkillagan. Shu orqali avom xalqning buruqtirmilikda qolgan g'ofil ruhiyatini sagitmoqchi bo'lgan. Shu vajidan Abduqodir Domollam mustabid Yanzingshin hokimiyatining naziridagi xatarlik shaxs bo'libla qolmasdan, balki yana Sovet ittifoqining ko'ziga qadalgan mix bo'lib qolgan. Shunda qilib milodiya 1924-yili 6-iyun kuni Qashqar tarixidagi, jumladan Uyg'ur yaqinqi zaman tarixidagi tunji demokratik norozilik namoyishi Qashqar shahrida portlagan. Qashqarda yuz bergan bu ommaviy namoyish Qashqarda emas, balki butun Sharqiy Turkistonda haqiqatan zo'r zilzila paydo qilgan edi. Oradan 2 oy o'tib 1924-yili 14-avgust Abduqodir Domollam suiqasd bilan o'ldirilgan. 2024-yili 14-avgust kuni Abduqodir Domollam suiqasd bilan shahid qiling'ili to'p-to'g'ri 100 yil to'shdi. Abduqodir Domollam bilan Misrda ilmiy suhbatda bo'lgan Tatar xalqining buyuk tarix olimi Zokir Qodiri 1951-yili ayni chog'da elib berilgan ilmiy suhbatdan olgan ta'sirotini bayon qilib, Abduqodir Domollam butun islom dunyosida tangdishi oz tepiladigan, yetishgan zo'r mutafakkur va islohotchi, kurashchi buyuk olim edi degan. Arabistondagi nopozliq tarixchi va Turkiston azmatlarini tonishtirish nomli arabcha kitobning avtori Muhammad Qosim Hojim
Abduqodir Domollam to'g'riliq to'xtalib mundaq degan. Abduqodir Domollam bizning Sharqiy Turkistonda eng avval xalqni uyg'otish uchun harakat qilgan odam. Bu odamning xizmati bizning butun liderlarimizning xizmatlaridan albatta katta bo'lgan. Bu odamning maqsadini bilib qolgan qonxo'r Xitoylar bizning sotqun boylarimizning aralashishi bilan pul xajlash orqali suiqasd yo'li bilan bu odamni qatl qilgan. Abduqodir Domollamning buningdan to'p-to'g'ri 111 yil burun Uyg'ur xalqiga qoldirgan tövendeki hikmetlari her zaman quloq tubimizda yangrab bizga yo'l ko'rsatib turmoqda. Birinchi, insonning xor va zabun bo'lmoqining sababi nimadir? Javob: ikki narsadir. Ya'ni jaholat va nadonlik, bölgünçilik ve talaş tartıştır. İkinci, izzet, obro'y ve kuch-quvvat nima bilan bo'lur? Javob: ilim, ma'rifat ve birlik ittifoqlik bilan bo'lur.